Assalomu alaykum aziz qadrdonlar, do'stlar. Meni ko'rib turgan jamiki yaxshi insonlar. Bugun mana kunimiz ham sekin o'tayapti, Xudo xohlasa. Ishdan chiqdik. Ishdan chiqib sekin uyga boryapmiz, Xudo xohlasa. Mana shu bir sokin joyga, bir salqin joyga, bir o'rmonchani ichiga kelib qoldim. Qaror qildim bir video qilishga. Sizlar bilan bir gaplashishga. Suhbatimizda men sizlarga hayotda bo'lib o'tgan bir voqea haqida bir gapirib bermoqchiman. Bu voqea 4 yashar bir bolakaydi ota-onasiga bergan sabog'i haqidagi voqea bo'ladi. Bu voqeada bir qari odam bir chol mumkinlab qolgan o'g'linikiga yashash uchun ko'chib keladi. Va o'g'linikiga yashash uchun ko'chib kelib, o'g'li bilan yashay boshlaydi. O'g'lini 4 yashar farzandi bo'ladi, xotini bo'ladi. Oilada 3 kishi bo'ladi va haligi qari otasi o'g'linikiga ko'chib kelib yashay boshlaydi. Birgalikda ular yashashni boshlaydi. Va shunday qilib qariya juda ham qo'llari qaltiragan, munkullagan bir chol qarib qolgan endi. Har kuni kechki ovqat vaqtida ovqat suzib berishganda haligi qariya odamga qoshiqlardan ovqatlari to'kilib ketadi yerga. Sut suzib berishsa, sut pollarga sachrab ketadi. Har kuni dasturxonlar dog' bo'lib ketaverdi. Shunday qilib shu zaylda kunlar o'taverdi, o'taverdi. Oxiri bu holatga chiday olmagan haligi o'g'il xotini bilan maslahatlashib qari otasiga alohida joy qilishdi uyni burchagidan. Va kichkina stolchaga uyni bir burchagiga alohida joy qilib berishib o'sha joyga ovqatini suzib beradigan qilishdi va haligi qariya inson alohida choy ichadigan bo'ldi. Alohida ovqat o'g'illaridan, alohida oiladan alohida ovqatlanadigan bo'ldi. Va shu zaylda haligi qariya ota ovqatlanish vaqtida bir necha kosalarni, chinni kosalarni, chinni tarilkalarni qo'ldan tushirib yuborib sindirdi. Va xush xuddi shu zaylda haligi qari munkillagan chol hamma joyda rasvo qilib ovqatlanolmay bechora nima qilishni bilmay u yoqqa olib o'tib, ovqatni bu yoqqa olib o'tib, tarilkalarni sindirib qo'yib shunday hol davom etaverdi. Bir kun o'g'il ishdan kelib otasini tarelkani sindirib qo'yganini ko'rib bir norozi holatda otasiga qarab ozroq qattiq gapirganday qilib gapirib qo'ydi va shu holda shu vaziyat davom etishni boshladi. Keyin mana shunday hayot davom etaverdi, davom etaverdi. Bir kuni haligi o'g'il ishdan kelib shunday qarasa, haligi 4 yashar bola o'yinchoqlarini uyda atrofida sochib olgan. O'yinchoqlarining ichidan bir taxtaga o'xshagan bir kosaga o'xshagan bir o'yinchoqdi. Kichkina molotokchasi bilan urib-urib uni ichini kovlashdi boshlab, o'shani shug'ullanib turgan vaqti otasi kelib qoldi. Nima qilyapsan o'g'lim? Bu molotok bilan bu narsani urib nima qilyapsan deb so'rasa haligi o'g'lidan otasi. Dadajon debdi, siz mana bobomga tarelkalarni sindirib qo'ygani uchun, kosalarni sindirib qo'ygani uchun tunikadan kosa qilib berdingiz, tunikadan tarelka qilib berdingiz. Shuning uchun men ham etta bir kun siz qariganda shu tarelkalarni sindirib qo'ymasligingiz uchun, kosalarni sindirib qo'ymasligingiz uchun
Men ham sizga bitta yog'ochdan kosa yasayapman. Shuni qariganingizda sizga ovqat ichiraman shu kosaga, debdi. Haligi 4 yashar bola otasiga. Otasi hayron qolib, ko'zlari katta-katta bo'lib, hayajonlanib, nima qilishini bilmay, bir narsa ham deya olmay qopti va xotini bilan maslahatlashib, haligi qariya otasini kechki ovqat vaqtida oldilariga olib kelishib, stol atrofida o'tirg'izishib, yaxshi munosabatda bo'lishib, hattoki o'g'il otasiga ovqatni yolmagani uchun qoshiqda o'zi yedirib qo'yishni boshlabdi, yaxshi munosabatda bo'lishni boshlabdi. Va shu bilan qariyaga yaxshi hurmat ko'rsatishni boshlabdi u oilada. Kelin ham dasturxonlar dog' bo'lib qolsa, qayta-qayta almashtirishib, hech qisi yo'q, yaxshi bo'ladi deyishib, xullas kalom yaxshi munosabatda bo'lishibdi. Nima demoqchiman, endi bu 4 yashar bir bola ota-onasiga bergan sabog'i, qissadan hissa shu 4 yosh bola mana shunday holatda o'zi bilmagan holda otasiga mana shunday shunday qaraganda sizga mana shu yog'och tarelkadan, yog'och kosadan sizga ovqat beraman deganini eshitib, qariganimda men ham shu otamni ahvoliga tushib qolmaydigan maqsadda otasiga yaxshi munosabatda bo'lib va qadrlaydigan bo'libdi. Va qissadan hissa shuki, aziz o'rtoqlar, hammamizda ham ota-onamiz bor. Hammamizda ham ota-onamiz hamisha sog' bo'lsin, salomat bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Vaqtida biz shu ota-onamizni qadrlaylik, qadriga yetaylik. Mana shu musofir yurtlarda ishlab yurgan yosh yigitlar, o'zimga o'xshagan tengdoshlarim, yaxshi insonlar, vaqtida ota-onaga telefon qilib hol ahvol so'raylik. Ota-onamiz hech qachon yolg'izlatib qo'ymaylik. Mana shu video kimgadir ibrat bo'lgan bo'lsa, kimgadir yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, qo'llab-quvvatlashlaringizni so'rab qolaman. E'tiborlaringiz uchun rahmat hammalaringizga. Yaratgan zotdan sog'lik, salomatlik, oilangizga tinchlik, xotirjamlik, ishlaringizga hamisha baraka tilab qolaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yanangi video roliklarda sog'-salomat ko'rishlik hammamizga nasib etsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.